Aslamiddin Dadajonov. Ustoz, yana bir savol. Bir g'ayridindan oz miqdorda pul olgan edim. Endi u insonni topishni iloji bo'lmayapti. Endi bu pulni qanday qaytarsam bo'ladi? Topasız o gayretinle. Topu biraz sonra. Bana şuna kanka aldı bir de meselelerini elbette Suraj, omonatdorlik hissi, kıyamette mesuliyetini ağırlığı giden çöçeyiş, korkuş, yakşı fazilet. Lekin aynen saval bergen biraderimizge tekişliyemez. Bu saval adabları da cüdü kub biz roboru keliyemiz. Bazı adamlar bazı işlerini kılıp, uning jazosi mas'uliyatini his qila turib bunga yo'l qidirganini singari savol berishyapti. Bir odam kepti meni oldimga, bir odam. O'zining oilasi bor. Bitta yosh qiz bilan harom xarish ishni qilib yurgan, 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 zino qilib qo'ygan. U qiz endi oilasiga ayta olmaydi, turmushga chiqa olmaydi. Shu yigit kelib mendan so'rayapti. Shu qiz haqida nima qilsam bo'ladi endi, deyapti. Ya'ni olmasam maylimi demoqchi mandan. Mana shunaqangi savollar birodarlar to'g'ri emas. O'zi bilib turibdi qilgan ishini. Savol berishdan maqsad unga qandaydir bir yo'l top berishligini qidiryapti xolos u. Avvalo harom ishni qilmasdan oldin kelib so'raganda edi, aytilardi unga. Bu harom ish, bundan to'xta deyilar, to'xtardi. Harom ishni qilib endi domla bir narsani ayting endi biz bir narsa qilib olaylik deganda gap. Ibn Abbos roziyallohu anhuni oldiga kelib bir kishi savol bergan. Savol berganda qarab turib bilmadim deganlar. Shunda siz-a deyishgan. Siz bilmadingizmi deganda ha deganlar. Bu odam deganlar, bu odam. Savoliga javobni mendan olib, meni jahannamga ko'prik qilib ustidan o'tib ketmoqchi deganlar. Bilib turibdi o'zining xatosini. Bu jinoyatligini bilib turibdi, lekin shu jinoyatini oqlab berish uchun masala so'rayapti. To'g'ri emas. Endi birodarimiz balki unaqa demayaptilar, haqiqatda his qilayotgandirlar. G'ayridinni pulini ba'zilar o'zlashtirib olgan bo'ladi. Bu kishida qolib ketgandir oldi berdida. Masala shu. Ba'zi birodarlar savol bergan ustozlarimizga. Ko'chadan bir pul topib oldim. Endi o'sha pulni nima qilsam bo'ladi? Deganda ustozlar aytardiki, o'sha pulni topib olmaganingizda yaxshi bo'lardi degan. Nimaga mas'uliyati bor endi? Ungacha sizni zimmangizda hech narsa yo'q edi. Endi topib oldingizmi? Endi egasini topib berishingiz kerak uni. Qanaqa topaman? Men bilmayman uni. Qanaqa qilib olgan bo'lsangiz, o'shuna qilib topasiz deyishgan. Necha yilgacha, masalan, ba'zilar 2 yil, ba'zilar 6 oy, ba'zilar 1 yil o'sha topib olingan joyda e'lon qiladi. G'ayridinni pulini olib qo'ygan odam ham g'ayridinning yashayotgan o'lkasi joyiga borib o'sha pulni egasini qidiradi. Topsa topdi, topmasa uni merosxo'rlarini qidiradi. Merosxo'rlarni topsa topdi, topmasa qarindosh urug'larini qidiradi. Topa olmadi, haqiqiy harakatni qildi. Nima qiladi oxiri bo'lsa? Uni keyin kambag'allarga, ojiz odamlarga berib yuboradi. Savob umid qilmaydi. U bo'yniga yuklangan yuk. Birovning haqqi insonning bo'yniga yuklangan yuk. Birovning bo'yniga yuklab olgan yukini berish bilan savob umid qilinmaydi. Berib yuboriladi. Berib yubordi ham deylik. Keyinchalik egasi chiqib qoldi, yana to'laydi. Berib yuborganman seni pulingni deya olmaydi. To'laydi. Oldi berdi masalasi albatta his qilish yaxshi, alhamdulillah. Lekin uni to'lovini qilish kerak, birovni haqlariga tajovuz qilmaslik kerak. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي